Ahiret oylaysan mı bir? Musa aleyhisselam Allah Ta'ala bilen Tur Tağı'da gefleşekkelleri de Allah Ta'ala'dan surediler. Ey Rabbim, bir nesle suresem yandır var mıysan mı? Yok. Küydür var mıysan mı? Yok. Yerge yüttür var mıysan mı? Yok. Sorur. Ey Rabbim, eğer sen bende bulup başka huda koyende nimeni sorardın dediler. Aziz xonlarim, belki bu sözlerimni eshitarsiz, belki yok. Salom alay qildilar. Ha, so'radingizmi? Ha, so'radim. Nima dedilar? Do'stim Abu Bakr Siddiq. Do'stingiz Abu Bakr Siddiq otam aytdilarki, Me'rojga chiqqaningizda Alloh sizga nima deb va'da qiladi shuni? Aytar ekansiz, dedilar. Agar men o'zim sizga va'da qilmaganimda aytmasdim. Endi o'zim so'z berdim, aytaman. Allah menge vaada kıldı ki sizi ümmetizden kim tişti köleydigen nersenin miqdarıca müsülmange fayda keltiriydigen bulsa doza haram cenneti buladıdır Allah vaada kıldı. Men kezebe aleyye muteammiden feliyetebevve meqadeh minnanda. Hatta gayri din insanda dediler triliği de kafir değil miydi? Eğer kafir değildigen bulsa ettege o ölüşüden aldın la ilahe illallah Muhammed Resulullah bu din hakiken de iman keltirip kalıyordigen bulsa kafir degen insanga kafirlik kaytip gelerdiler. Alo. Alo, assalamu aleyküm. Aleyküm assalam. Aziz xon domli, sizmisiz? Ha, ha. Ha, yaxshimisiz, salomatmisiz? Ha, rahmat, do'st. Ha, men Abdullohman, siz bilan shu 10 daqiqa agarda vaqtingiz bo'lsa bir masalada suhbatlashmoqchi edim. Rozi bo'lsangiz. Ha, ha, mayli. Ha, 10 minutcha vaqtingiz bor, inshaalloh. Nima deysiz? 10 minutcha vaqtingiz bormi, deyman? Ha, gapiravering, gapiravering. Ha, ha. Domla, bir sizi, yani bir mescidin imamısız, halkın ortasına çıkıp, Allah'ın mamunat kıbergen minbarıdan durup, sözleri ya ki mavizeler, davetler kılasılı. Sizin bir iki de maruzelerinizi eşittim ki, Allah ve Resulü'ye karşı bogan sözler, yani Allah ve Resulü'ye kararlıgan narsanı siz bu siz, aksini etiyatkenizi eşittik oldum. İsterseniz bu narsanı koy vereme, şunu deme, dalil bilen siz bu narsalarını halkı, ommaga gapirasiz, eğer hata qilgan bo'lsangiz, chiqib halkı hata qiling. Çünkü bu e'tiqodiy masalalar turkumiga kiradi deb bilaman. Endi sizlar endi har holda ilmli insonsizlar. Biz bir boshlang'ich talib ilm o'laroq sizlarga har bir inson xatodan xoli emas, siz u biz. Shuning uchun mana shu joyda xato ketdim ekan yoki qo'lingizda dalilingiz bo'lsa, mana shu dalil asosida gapirsangiz yaxshi bo'lar deb o'ylaymiz. Siz qaytlaysiz, kimsiz? Men o'zim toshkentlikman. Aha. Kimda o'qiysiz, ustozingizga? Islom o'sha yerda ozgina tahsil olganmiz. Bir talib ilmman xolos. Telegramdan tashlaysiz, nimalar bo'lmasa? Yo, mana shu yerdan qo'yib bera qolaman, domla. O'zi mana. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan keltiriladiki Musa aleyhisselam Allah Ta'ala bilen Tur Tağı'da gepleşir. Ha. O işte hata ketken onu togulladı gülen. Onu togulladıyız. Bunun için ikincisi. Aha. Hatta gayri din insanda tuttular. Triliği de kafir değil miydi? Eğer kafir değildi gönlüse ettege o ölüşüden aldın. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Bu din hakiken de iman getirip kalıyordu gönlüse. Kafir degan insonga kafir vardı. Boshqa aytmoqchi? Aytasizki, hattoki g'ayri din, yahudi bo'lsin, majusiy bo'lsin, nasroniy bo'lsin, kafir demaymiz deb aytasiz bu yerda. Agarda uni kafir desa, o'zimizga qaytib. Ha? G'ayri din deyiladi. Agar oxirida inson la ilaha illalloh Muhammad rasululloh bo'lsa, kafir deb qo'yilgan bo'lsa, ha. Kafirligi o'sha kafir degan insonga qaytadigan joyi bor-da. Ha. Shuning uchun tirikli paytda g'ayri din deyiladi. Vafot etgandan keyin kofir deyiladi deyiladi. Ha. Ungacha biz kofir deyishga haqqimiz yo'q. Shunaqami domla? Agar kufr so'zlarda aytiladi. Yo, o'zi islomning e'tiqodi, ya'ni Alloh va rasuli yahudi, nasroniy, majusiylarni kofir deb ataganmi, kofir deb atamaganmi? G'ayri din deyiladi, boshqa din deyiladi. Lekin kufr sözlerde aitse, ben de kafir değiller. Ha.
kufr sözlerini etse, ungeçe ularını kafir de bulmuydu, doğru mu? Yok, bu hayrı din değildi. Ha, domla bu itikadi meseleler, yani sizler insanlarını bitirgen sizler, mescitlerde davetle abara sizler ve sizi kuplayıp davetlerinizi guvahı buldum ki, yani siz hazır etiyorsunuz, Yahudi, Nasrani, Mecusilerini gayrı din deyimiz, kafir demeyimiz, doğru mu? Eğer kafir deyse, özümüz kafir olup kalemiz, şuna kalemiz? Triligide kafirdi bu muydu? Triligide kafirdi bu muydu ulanı? Ha, kaçan küfür sözde aitse? Ha? Kegel onu küfür gözüm aklınadı. Hop. Eğer de... Şunu bilmesi de var ki, bir insan bir insan Müslüman bu olayı digen bulsa, kafirli önge kayta digen cahil vardı. Ha. Şunun için kafir bir şeyden saklanılardı deyiler. Ha bo'ladi, domla siz uchun dem. Nima dalil bilan buni aytyapsiz? Ya'ni g'ayri din, majusiy, nasroniyni biz kofir demaymiz deb nima dalil bilan aytyapsiz, domla? Nimani? Zo'ul ma'olidi ko'ring, o'shanda bor. O'shanda bor. U kimni kitobi? Kim yozgan uni avtori? E'tiqodiy Maturidiy nimasida yozilgan nima? Maturidiyni aqidasida demak kofir demaymiz biz, yahudiy, nasroniy, majusiylarni trili vaqtida. Ha. Ha. G'ayri din deyiladi. Agar kufr so'zda aytgan bo'lsa, keyin kufrga sanaladi. Ungacha biz kofir demaymiz, e'tiqodimiz unaqa emas. Yo'q. Ahli sunna val jamoa. Ha, siz uchun deb. Endi domla sizga bir narsa aytaman. Alloh azza va jalla aytadiki, "Laqoda kafarol lazina qalu inna Alloha huval masih ibn Maryam." Shu narsani tarjima qilib berasizmi, domla? Tushunmadim. "Laqoda kafarol lazina qalu inna Alloha huval masih ibn Maryam." Yo, men oyat aytaman, domla. Shu oyat. Yo, u oyatni siz nima qilarmisiz? Tafsirda, mo'jiza tafsirda jalolangda, donki nimada ko'rdim, Ibn Kasirda ko'rdim, deb ayting. Va o'shanga nima qilasiz? Bu tafsirda o'zidan nima qilinmaydi? Yo, xo'p bo'ladi, domla. Xo'p. Men fasr al-Qur'ona biroyini safot kafaradigan joyi bor-da. Xo'sh. Bu men aytgan oyat muhkam oyatmi, mutashabbih oyatmi, domla? O'shancha aytayapman sizga, oyatni tafsirini ko'rish kerak. O'shanda keyin nima qilinadi? Xo'p, siz tushundim, domla. Ikkinchisi, domla, Alloh azza va jalla Bayyina surasida innal ladina kafaru min ahli al-kitobi wal mushrikina fi nari jahannam khalidina fi hadida. Albatta ahli kitob va mushriklardan bo'lgan kufr keltirganlar, ya'ni ular kufr keltirganlar. Undan oldingi oyatda domla. To'xtang, bo'ldi, to'xtab turing, shu gapni aytayapman hozir. Xo'p, Alloh azza va jalla va payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam yahudiy nasroniylarni kofir degan. Bunda ittifoq qilamizmi, domla? Ha, xo'p. Bu triligida agar men aytayapman-ku sizga, kufr so'zlarda aytsa, kufr so'zlar qaysilar? Aytingchi? Dindan chiqaradigan so'zlar deyapsiz, to'g'rimi? Alloh yo'q desa, to'g'rimi? Kufr so'zlar. Ha, siz aytayotganda haligi birinchi oyatda ham, ikkinchi nimada ham kufr so'zlarda aytsa, aytyaptiki, men aytamanki, triligida kufr so'zlarda aytmasdan g'ayridin nimasini bo'laydigan bo'lsa, uni hech kim nima qilmaydi, chunki oxirida iymon keltirib qolishi mumkin deganda. Ha. Lekin Alloh azza va jalla va payg'ambarimiz o'lsa deyilyapti-da. Xo'p. Domla, lekin payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam va Alloh azza va jalla ularni kofir deb turgan bo'lsa-chi, bunga sahih hadislar bor. Va payg'ambarimiz Alloh azza va jallaning oyati borki, innalloha la'nal kafirin adda lahum sa'ira. Mana boyiga oyatdan laqoda kafarol lazina qalu innalloha huval masih ibn Maryam. Oyatda domla oyat bor, mansux oyati bor. Yo, bu mansux. Ko'rib kelgan nima qilinadi? Ibn Kasir ochasiz. Domla, Ibn Kasir ochasiz. Bu muhkam oyat, mutashabbihga yo'l bermagan oyat. Bil ittifoq, bil ijma. Bu narsa, ya'ni yahudiy kof, yahudiy nasroniy, majusiylar kofir. Tiriklik vaqtida ham. Toshkentga boray, Toshkentda ko'rishib gaplashamiz. Xo'p, domla, ikkinchi savolim bor. Bo'ldi, bu temani chetga suramiz-a. Ikkinchi savolim. Domla. Ha, gapiraver. Bir ahli ilm sizlar sizdan bir narsa so'ramoqchiman. Tog'ut nima degan islomda? Nima deysiz? Tog'ut nima? Tafsirini ko'rish kerak, tafsirini. Men ko'rmasdan gapirmayman. Xo'p, tog'ut degan kalima nima o'zi? Lug'aviy ma'nosi, shar'iy ma'nosi. Tushunmadim. Tog'ut nimaligini bilasizmi, domla o'zi? Bilmayman aka. Tog'utni bilmagan inson, tog'utni inkor qilmagan inson musulmon bo'ladimi, domla?
ketamı siz bilan boshqa gaplashamiz. Domla, yaxshimisiz? Endi eshitilyapti, yaxshi. Ha, gapiraveri. Ha, domla, boya siz bilan o'sha gapimiz sal chala qoldi. Keyin domla, bir narsani sizga eslatmoqchiman. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam haqida ham ba'zi so'zlar aytgansiz. Man kadiba alayya muta'ammidan falyatabawa maq'adahu minan nar dilla. Shu mazmundagi hadis bor. Kim man nomimdan bir yolg'on to'qsa, joyini jahannamda to'g'irlabdi deylar. Siz o'zingizni ma'ruzalaringizda Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga bir tuhmat qilgan joylaringiz bor. Keyindan keyin din asl asoslari bu tog'utlarni inkor qilib, yolg'iz Alloh azza va jallaga ibodat qilishdir domla. Endi sizdan men tog'ut nimaligini bir so'rasam, boya bilmayman deysiz. Tog'utni inkor qilmagan odam, tog'utni bilmagan odam bo'lib ham masjidda Allohning omonat qilib bergan minbarida insonlarni Allohning yo'liga tavhidga chaqirish kerak emasmi domla? Bu joyda bu joydan sila so'ralasizlar, bilasizlar shu narsani. Hamda bu boya Ibn Kasirni yana bir bor ochdim, yana siz ham bir bor ochasiz. Bu muhkam mutashabbihga yo'l bermagan oyatlar va bunga ko'plab sahih hadislar bor. Yazid bin Oysha radhiyallohu anhudan qilingan hadislar bo'lsin, yangi sahobalardan boshqa bir sahobalardan rivoyat qilingan hadislar bo'lsin. Ya'ni aytmoqchi bo'lganim, shu yahudi, nasroniy, majusiylar tirili vaqtida bo'lsin, to iymon keltirmaguncha, iymon keltirmagunga qadar ularni Alloh azza va jalla va payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam ularni kofir deb atashgan. Mana bu oyatlar mutashabbihga yo'l bermagan. Hamda domla, tog'ut haqida menga bir tog'ut haqida gaplashamiz. Men Toshkentga borganimda ko'rishamiz. Xo'p, siz bilan shu 5 daqiqa ajratsangiz domla, menga shu tog'ut haqida bir ma'lumot bering. Bismillahirrohmanirrohim. Azizxon domla, balki bu so'zlarimni eshitarsiz, balki yo'q. O'rtamizda bo'lib o'tgan suhbatlardan kelib chiqqan holatda Allohning rizosi uchun sizga ushbu so'zlarni aytmoqchiman. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam vafotlaridan bir necha kun avval qattiq betob bo'ladilar. Va mana shu betob bo'lgan holatlarda boshlarini o'ragan holatda masjidga kirib kelib xutbaga o'tiradilar. Va Alloh azza va jallaga hamd va sanolar aytib, insonlarni yaqinroq o'zlariga o'tirishlariga chorlaydilar. Ha, bu payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamning so'nggi xutbalari edi. Va mana shu xutbalarda aytadilarki, yahudi va nasroniylarga Allohning la'nati bo'lsin. Payg'ambarlari qabrlarini masjid qilib olishdi. Boshqa bir rivoyatda esa yahudi va nasroniylarni Alloh halok qilsin. Payg'ambarlari qabrlarini masjid qilib oldilar deyishadi. Alloh azza va jalla bir necha oyatlarda yahudi va nasroniylarni kofir ekanligi haqida xabar beradi. Va payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamda bir necha sahih hadislar ham bordir. Tavba surasining 30-oyatida Alloh azza va jalla aytadiki: "Va qolatil yahudu Uzayr ibnulloh va qolatil nasoro al-masih ibnulloh." Yahudilar, ya'ni siz aytayotgandek, ahli kitoblar yoki g'ayri dinlar, Uzayr Allohning o'g'li deydi. Nasorolar esa Masih Allohning o'g'li deydi. Oyatning davomida keladiki, qotalahumulloh, Alloh ularga qahr qilsin yoki Alloh ularni la'natlasin deyiladi. Siz esa juma xutbasida Alloh azza va jalla omonat qilib bergan minbarda turib, ularni kofir demaymiz-a. Agar ularni kofir desa, o'zimiz kofir bo'lib qolamiz degan qavllarni ishlatyapsiz. Subhanalloh. Allohning oyatlariga xiyonat qilmayapsizlarmi? Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning nomidan qayvodagi to'qima hadislarni aytasizlar. Aytmagan so'zlarni aytdi deysizlar, qilmagan ishlarni qildi deysizlar. Man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawa maq'adahu minan nar. Kim meni nomimdan yolg'on gapirsa, joyini jahannamdan tayyorlatdi degan mazmundagi hadislari bor payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning. Alloh azza va jalla aytadiki, innad-dina 'indallohi al-islam. Allohning huzurida qabul qilinadigan din faqat va faqat islomdir. Yana bir boshqa oyatda Alloh azza va jalla aytadiki, kim islomdan boshqa dinni xolasa, u hargiz qabul qilinmaydi va oxiratda hasrat qiluvchilardan bo'ladi deydi Alloh azza va jalla. Siz aytayotgan yahudiylar, majusiylar va nasorolar bil ittifoq kofirlardir. Men suhbat davomida aytgan oyatlarim
muhkem bo'lgan, mutashabbihga yo'l bermagan oyatlardir. Minbarda turib biz islom dinidamiz deysiz, lekin islomning asosi nima ekanligini, tavhid nima ekanligini, tog'ut nima ekanligini, al-vala val-baro nima ekanligini qachon bu insonlarga o'rgatasizlar? Azizxon domla, siz va siz kabilar payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamdan meros qolgan joyda da'vat qilasizlar. İnsanlarga haqni yetkazishingiz kerak. Bu yer, minbar Alloh azza va jallaning sizlarga bergan omonatidir. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam yolg'iz va yolg'iz Alloh azza va jallaga qullik qilishga, tog'utlardan bari bo'lishga, shirk va shirk ahlidan yuz o'girishga chaqirdilar. Ana endi o'zingizlarning holilarini qaranglar. Hattoki tog'ut nimaligini bilmaysizlar. Allohga taqvo qiling. Siz va siz kabilarni Allohga taqvo qilishga chaqiraman.